va undagi mehr-oqibatlikni, samimiylikni bolalarimizga, nabiralarimizga o'rgatishimiz kerak. Ularning qo'lidan telefonni vaqtincha olib qo'yishimiz kerak. Vaqt chegaralab berishimiz kerak ularga kompyuterlarni va kitob bilan oshno qilishimiz kerak. Kitob shunaqa do'stki, u sizni hech ham yomonlamaydi. U sizni sabr toqat bilan eshitadi. U sizni qaysi bir chiroyli manzillarga olib boradi va hayotdan shunaqa ibrat olasizki, faqat qalbingiz ezgulikka to'la. Odamlarga yaxshilik qilishga shoshasiz. Ana shuning uchun ham qalbingizda muhabbat paydo bo'ladi. Muhabbat bu nima degani? Muhabbat har bir narsada yaxshilikni ko'rish. Mana shu insonni ko'rdikmi? Shu inson haqida yaxshi fikrga kelamiz. Yomon fikrni o'ylamaymiz. Bir hodisaga duch keldikmi? Ha, bu shunday bo'lish kerak ekan deb uni to'g'ri qabul qilamiz. Uni salbiy tomonini birinchi tilga olmaymiz. Ana siz aytgandek, biz ijobiy energiya chiqamiz. Juda ham to'g'ri, haqiqatan ham Oybek domlani Alisherning bolaligi degan romanlari bor, asarlari bor. Meni eng yaxshi ko'rgan romanimda shu kitobni juda ko'p o'qiganimda chetlari buklanib ketgan kitob edi. Shu kitobni xo'jayinlar hech kimga bermay asraganlar va vaqti kelganda boshlang'ich sinf o'quvchisi bo'lib harf taniganda o'g'lim Nuriddin Xo'ja oldingizga chiqqanda bergandingiz. Nuriddin Xo'ja, sen mana shu Alisher Navoiyni bilasanmi? Uni tanishing kerak, uni o'rganishing kerak. Mana hozir sen Alisher Navoiyni bolaligi deb paytidasan. Shuni o'qiganda berganlar. Rus maktabida o'qigan Nuriddin Xo'ja rus harflari bilan savoda chiqqan bo'lsa ham Kirill harflari deydi bu kitob. Oson o'qigan, lekin ana o'sha kitobdan keyin o'g'limda kitobga bo'lgan muhabbat juda kuchayib ketgan. Xo'jayimlarga o'sha kitob necha yillar bizanikida turdi. So'rab olib boshqa nevaralarimga berishim kerak. Endi Yusuf Xo'jaga beraman, endi Zakariya Xo'jaga beraman desalar ham, o'sha kitob hali ham bizanikida turadi. Chunki o'sha kitob mana shaxsan o'zimning o'g'limni kitobni yaxshi ko'rishiga juda katta turtki bo'lgan. Chunki shunda mana Oybek bola Alisherni qanchalik kitobxon bo'lganini, onasi, adasi olib bergan kitoblarni nafaqat o'qigan, yodlab olganini juda chiroyli gapirib bergan. Shuning uchun Oybekning asarlari o'qilishga oson, ma'nosi teran, samimiy bo'lgani uchun qalbingizga chip etib yopishib qoladi. Adabiyotga oshno bo'lgan inson hech qachon bundan yomonlik chiqmaydi. Hamma adiblar mana Oybekni shunchalik asarlari chiroyli bo'lishida, unumli mehnat qilishlarida Zarifa opani qanday xizmatlari bo'lsa, hamma yozuvchilarni, adiblarni yonida ayol, shunaqa vafoli ayollari bo'lgan. Mana Abdulla Qahhor yonida Kibriyo Qahhorova bo'lganlar. Bular ayollarni qarang. Abdulla Qahhor shunaqa hikoyalari bir barro bo'lsa ham butun boshli romanni mazmunini beradigan hikoyalar bo'lganki, chunki Abdulla Qahhor siqiqligini yaxshi ko'raman deb G'afur bilan aytgan. Nega? Ular bitta so'zda bog'lam ma'noni aytardilar. Shuning uchun Kibriyo Qahhorovani muhabbatlari, ularni haqidagi fikrlarni juda shu Kibriyo opamiz yaxshi ko'rasiz, u qanaqa yaxshi ko'rasiz deyishganda, Kibriyo opay non degan, ko'ngilga urmaydi degan. Qarangga, qanday chiroyli ta'rif. Non hech qachon inson ko'ngliga urmaydi. Ayoliga chiroyli ta'rif qarang, Kibriyo opay non degan, ko'ngilga urmaydi deganlar. Qarangga, qanday ham chiroyli. Ana shuning uchun biz ulardan hamisha ibrat olishimiz kerak. Kitobda insonni chiroyli tarbiyalaydigan, uni qalbidagi torlarni chertadigan tasvirlar bor. Bunga oshno bo'lish kerak. Xo'jayinlar faqat kitob o'qiydilar, balki o'qigan har bitta kitoblaridan albatta eng yaxshi joylarini daftarga ko'chirib oladilar. Hozir o'zi daftarlarni o'zi bitta kitob javon bo'ladigan bo'lib qoldi. Yana har bitta daftarlar to'lgandan keyin boshqa bitta yangi daftarga o'shani eng yaxshilarini terib olib, unisiga ko'chiradilar. Har doim o'zlarining ustilarida ishlaydilar. Hamma eski daftarlaringiz menga meros deb hozirdan nima deydi belgilab qo'yganman, chunki bitta daftari var olasangiz 1-20 ta kitob o'qigandek bo'lib chiqar, chunki o'sha
hammasini muallifi bilan, asosi bilan tushuntirib yozib qo'yadilar. Hatto menga nimadir gapirib berayotganlarida to'xtab tur, shu mani ko'k daftarimda edi deb ochib o'qib o'sha joyini ko'rsatib beradilar. Mana shu muhit bo'lsa uyda, ya'ni ona o'qisa, onani qo'lida kitob bo'lsa, onani qo'lida daftar bo'lsa, o'sha narsani farzandiga har safar gapirayotganda kitobidan, daftaridan olib gapirib bersa-chi, siz farzandingiz haqida o'ylamasangiz ham bo'ladi. Uni ham qo'ldan kitob tushmaydi, uni ham qo'ldan daftar tushmaydi. Va aynan mana shu modelni deymiz, tarbiyadagi mana shu namunani sizlarning ham oilangizda bo'lishini juda ham tavsiya qilgan bo'lardim. Hojijonlar bilan suhbatimiz qancha davom etsa shunchaki ham gohida mana hojijonlar bilan bir o'tirib qolsak, oqshomlarda bugun 8 da uxlayman desalar ham hali 11 bo'lib ketadi, 12 bo'lib ketadi. Voy sen bilan shuncha gaplashdik deydilar. Voy uzr hojijoyi, sizni shuncha olib qoldim desa, gaplashib mazza qildim deydilar. Mana shu gaplashib mazza qildim deyishlari keyingi suhbat uchun darvoza ekan. Aziz onajonlar, sizlar ham farzandlaringizga san bilan gaplashib mazza qildim deb hech aytganmisizlar? Bir aytib ko'ringlar, keyingi safar farzandinglarni o'zi yugurib kelib sizlarga gapirishi, o'zi yugurib kelib sizlar bilan suhbatlashishi xohlaydi. Hojijonlarning suhbatlari shu qadar qaymoqli, shu qadar yoqimliki, qancha davom ettirsak shuncha kam. Va hojijonlardan juda ham iltimos qilaman. O'ylaymanki, shu iltimosimga sizlar ham qo'shilasizlar. Hozircha hali xo'p deganlari yo'q, o'ylab ko'raman deyaptilar. Men har hafta hojijonlarni shu bir shingil suhbatlari sizlarga bo'lsa, sizlar ham bahramand bo'lsanglar, bizada bo'lishga yordam bering, suhbatingizdan bahramand qiling deb juda ko'p so'rayapman hojijonlardan. Azizlar, mana hozir sizlar birinchi marta hojijonlar suhbatlarini eshitdinglar. Sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, fikringlarni qoldiringlar. Bularni hammasini hojijonlarga o'qib beraman. Shoyatki har hafta yangi yildan boshlab hojijonlarni haftada bitta kunni belgilasakda, mana shunaqa suhbatlarga chorlab tursak. Chunki qari bilgani bari bilmas deydi. Oyijonimlarning o'zlari necha bibliotekalarni to'ldiradigan tirik ensiklopediyaga yetganlar. Bilimlari nihoyatda kuchli, qo'sha oliy ma'lumotlari bor. Haligacha kitobni quchoqlab, sizlarga yolg'ondir, menga chin xonalarga kirsam yostiqlarni oldida shu Qur'on kitoblari ham turadi, yana o'qiyotgan kitoblari ham turadi. Shu yostiqni yonida kitob quchoqlab yotish odat hamma qizlarga o'tgan. Shunaqa aziz insonimiz borlar. Yaqinda bir inson gapirib qoldilar. Oyingiz hayotimilar deb. Ha, hayotlar, alhamdulillah desam, siz hozir boy ekansiz dedilar. Haqiqatan ham mana shu gapni eshitib bir kun o'ylab yurdimda, ertasi kuni biz xizmat safariga jo'nab ketdik jamoamiz. Mani yordamchim, o'ng qo'lim, o'zimning singlim Masudaxon samolyotdan tushdik, uyga qarab ketayotsak, bir yigit olib borib qo'yingmi, taksi kerakmi dedilar. Juda ham kech bo'lgani uchun o'zimiz borib ola qolaylik deb uydagilarni ham chaqirmagan edik. Hop deb chiqdik. Yo'lda ketayotsak, haligi yigit aytib qoldi. Meni yaqinda uyim kuyib qoldi. Men yaqinda onajonimni yo'qotdim. Meni ichim yonyapti. Men o'zimni qo'yarga joy topolmayapman deb o'zi bilan o'zi gapirib ketyapti. Shunda singlim menga qaradim, unga qaradik, keyin u yigitga yana qaradik. Qarasak, shunaqa sovuq kunda yozgi futbolka bilan boshiga shapka kiyib ko'chaga chiqib ketibdi. Shu darajada yuragi yonganidan hozir nima kiyimdaligini ham bilmayapti deb onani yo'qotib. Shunaqangi o'sha joyda Allohdan shu insonga sabr so'radim ketidan. Alloh, shundoq boyligimiz bor, shundoq qalbimizda quvonchi bor, ko'zimizni nuri bo'lib turibdilar. Onajonim umrlarini uzoq qilgin deb so'radim. Azizlarim, barchalaringizga onalaringiz hayot bo'lsa, ularning umrlariga Allohim yana uzoq yillarni qo'shib bersin. Barchalarimizni boshlarimizda onajonlarimiz toj bo'lib tursin va biz ham ularning ishonchlarini oqlab, ularni jannatda boshlariga toj kiydiradigan farzandlar bo'laylik. Mana azizlarim,
uzoq vaqt so'radinglar, oyingiz kimlar, adangiz kimlar, oilangiz haqida gapirib bering deb har doim sizlarga 99% ishimni, harakatlarimni ko'rsatardim. Mana endi oila a'zolarim bilan tanishtirishni boshladim. Bugun mehribon xo'jayinlar bilan tanishdinglar. Nega xo'jayin deysiz deb ham ko'pinglar yozgansizlar, sababini hozir aytaman. Xo'jayin bilan 53 yoshingizda borgandingiz. 53 yoshlarda birinchi marta Alloh uyiga, Ka'baga, Makkaga haj safariga borib kelganlardan so'ng bizani chaqirib o'tkazganlar-deb, bizani har doim oyijon deb chaqiringlar dedilar. Biz oyijon derdik. Keyin ana endi mani orzuim amalga oshdi. Hajga borib keldim. Endi mani xo'jayin deb chaqiringlar deganlar. O'sha kundan boshlab biz xo'jayinjon deymiz, xo'jayinlar deymiz. Mana shunaqa xo'jayinlar bilan tanishdinglar. Sizlarga yoqqan bo'lsa, suhbatimiz har hafta davomli bo'lishini xohlasanglar, izohlarda yozib qoldiringlar. Davom ettiramiz. Rahmat xo'jayinjon. Endi ona uchun farzandning kamolini ko'rish, uni ishlaridan ko'zi quvonish, yutuqlaridan ko'zi quvonish eng katta baxt. Farzandi to'g'ri yo'ldaligi, insonlarga manfaat yetkazayotganligini eshitish, uni ishlarining natijalaridan ko'zlaring quvonmay iloji yo'q. Alhamdulillah, Xudoga shukr. Alloh farzand ne'matini bizga ulug' ne'mat qilib bergan ekan. Shu ulug' ne'matni Alloh taolo hamisha Allohdan so'raymanki, hammamiz farzand ne'mati bilan ne'matlantirgan. Alloh shu farzandlarimizni tanini sog', umrini uzoq, rizqini baland qilsin. Farzandlarimizni Robbim Alloh to'g'ri yo'lingdan adashtirmagin. Hamisha yaxshi insonlar bilan birga bo'lmoqlikni, sen roziliging yo'lida insonlarga manfaat keltiradigan, qalbi pok va hamisha insonlarga yordamga shoshadigan inson bo'lishini Robbim Alloh o'zing nasib qilgin. Farzandlarimiz ikki dunyoda bizga rahmat eshittirsin. Yurtni, elni koriga yarasin. Allohning roziligini topadigan, xalqidan manfaati tegib, xalqidan rahmat eshitadigan farzandlar bo'lishini Robbim Alloh sendan so'raymiz. Hammalarimizni Robbim Alloh bizni shunday makonda yashatib qo'yibdiki, biz shunday joyda yashayapmizki, 4 fasli mukammal bo'ladigan jannat makon yurtni Alloh taolo bizga yurt qilib berdi. Yurtimiz aro tinchlikni bizga boqiy qilib qo'yibdi. Alloh taolo bizni ko'zlarimizga behisob ne'matlarini ko'rsatib qo'yibdi. Biz ne'matlar ichra maza qilib yashayapmiz. Robbim Alloh bizga mana shu ne'matlarni qadriga yetadigan, shu yurtni, shu xalqni qadriga yetadigan farzandlar tarbiyalashni biz onalarga nasib qilgan. Shu farzandlarning qalbiga Allohning ne'matlariga shukr qiladigan, farzand bo'ladigan va farzandiga shunaqa shukrni o'rgatadigan farzandlarni bizga, zurriyotlarni nasib qilgan. Hammalarimizni farzandlarimiz shunday bo'lsin. Ikki dunyoda aziz va mukarram bo'lsin. Yurgan yo'lida Robbim Alloh hamisha nurli, munavvar bo'lsin yo'llari. Robbim Alloh shu vatanimiz tinch bo'lsin, xonadonimiz obod bo'lsin, farzandlarimiz el yurtga manfaatli bo'lsin va hammalarimiz uylarni to'g'rida farzandlarimizni chiroyli duo qilib o'tiradigan buvijon, onajon bo'lib berishni Alloh hammamizga nasib qilsin. Rahmat xo'jajonim, sizga kattakon sog' bo'lsin, taningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Endi bir xil joylarni olib tashlasanglar ham bo'ladi. Mana bezmontaj yozildi lekin. O'shaning uchun ba'zi bir joylarni bo'ladi o'zlik. Xo'jajon, kelganingizga rahmat, vaqt ajratganingizga rahmat. Rahmat.